Assalomu alaykum aziz o'zbek xalqi, aziz yurtdoshlar, aziz bulung'urliklar, musofirlikda yurgan aka-ukalar, opa-singillar, bulung'urliklar, yurtdoshlar, barchangizga salom va salomatliklar bo'lsin. Bulung'ur tumani 25 fevral 2021 yil. Tuman poliklinikasi yonboshidan ko'rinishi yon tarafidan Adhamjon professor. Hozir yo'ldosh Baxshi Haykali yangi ekipajga savdo majmuasi. Потом сразу она хайкарилась. Из казахского она. Из казахского.